Qadrli muxlislar, e'tiboringizga teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizni havola etamiz. Hozir Ion Drutsening Kosamare asari asosida tayyorlangan radio postanovkaning ikkinchi qismini tinglaysiz. Marhamat. Ikki hafta ichida Kosamare butunlay o'zgardi qoldi. Chiroyini avvalgidek hammaga ko'z qilmasa ham, unda qandaydir iliqlik, erkaklik uylardagina bo'ladigan fayzu tarovat hukmron edi. Kasamari'da hazır hiç kim yok. Lekin derazalari açık. Şok perdeleri şamalda yengil kilibrab turibdi. Kasamari öz egalarini sabırsızlık bilan kutayotgandi. Ko'chada o'ng tomonda Safika ko'rinadi. Safika? Bu yerda nima qilyapsan? Yangi kravat olishibdimi? O'shandan beri Vasilyutsa dalaga hammadan kechroq chiqadigan bo'lib qoldi. Ha? Nima gapasizlar? Derazasi ochiq qolgan ekan. Shamol pardalarni tortqilab yirtib yuboray deyapti. Ichkariga tashlab qo'ydim. Xudoim ey, Vasilutsaning uyda tushini bir qarang-a. Xuddi kechagina to'y bo'lgan 16 yoshli kelin uyiga o'xshaydi. Xasin kelyaptimi? Balki sen ham shunday qilarding, a? Voy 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 voy. Undan ko'ra ko'zlarim ko'r bo'lgani yaxshi emasmi? Men Pavelakiga to'g'risini aytardim. Bo'lgan turganim shu. Xohlasang birga yashaymiz, xohlamasang yo'q. Zo'rlab nima qiladi? Qanda? Qaranglar. Voy bu, muncha konvertlari-ku. Voy. Bilmaysanmi? Ular har kuni Arivonga xat yozishadi. Lekin u ahmoq emas. Eshitishi bilan bir og'iz ham yozmay qo'yibdi. Hech kimga yozayotgani yo'q. Onasiga ham, hatto sevimli qiziga ham. Vasilyutsa nega o'sib ketyapti dedim, ha? Shunga ekanda. Yuzlari burishib, qarimsoq bo'lib qoldi. O'zingga bir qara. O'zing undan battarsan-ku. Men qotdamanda. Ey qaraylar. Raslan men nima qilardim? Nima? Pavelakini oldimga chaqirib, o'g'lim xafa bo'lyapti. Bo'ldi. Ajrashib qo'y qolaylik dedim. O'lganda aytarding, o'lganda aytarding. Nega aytmas ekanman? Bir shisha vinoni olib kelib qo'yarding-da, xohlaganingcha ich. Lekin meni tashlab ketma deb oyoqlarini o'pardi. Shiyam gap bo'ldi-yu. Qaysi kuni bufetga kirib olib, o'lgiday ichibdi. Vasilutsaning o'zi sudrab keldi. Qo'y, qo'ysang-chi. Xo'sh, uni o'rinda o'zing bo'lganingda sudrab kelmasmiding? Sudrasam mana shu qo'llarim shol bo'lsin. Qo'y. Men Pavelaki Yuralasanmi ketdik. Bo'lmasa mana shu yerda devor ostida yotaver. Kayfing tarqagach o'zing borarsan derdim, jo'nab qolardim. Juda ham de. Menga qara. Negadir Pavelakini kiyimlari ko'rinmayapti. Xuddi hech narsani bilmagandek gapirasan, ha? Pavelakini kiyimlari nima qiladi bu yerda? O'tgan kuni uyiga borgan ekan, onasi oldiga solib qo'yibdi. Nima? Kiyimlarini bermabdimi? Voy. Ertasiga Vasilutsaning ko'zlari qizarib yurdi. Aftidan Pavelakini onasi rosa qarg'aganga o'xshaydi. Bunday haqoratlarni eshitsang, sen ham yig'larding. Yig'lab jinni bo'pmanmi? Ota onang kiyimingni bermadimi? Bor, yo'lingda qolma derdim. Menga qara. Ha, radio sotib olib beribdi. Qara. Nima qilishsin? Kechqurunlari zerikib o'tirishadi-da, ermak bo'lsin deyishdi. Bir korxol bo'lmasa ko'rgaydi-da. Ko'nglimga kelib turibdi. Voy, bo'lsa nima? Bo'lsa nima? Tomosha qilgani kelamiz. To'g'ri, to'g'ri. Kelinglar, kelinglar. Mehmonlar kelganini bilmay qotmanda. Derazang ochiq qolgan ekan. Pardalaringni chang bosib qopti. To'g'rilab qo'yay deb kirgan edim. O'tib ketyotib ko'rib qoldik. Nima? Haliga dalada ishlar ko'pmi? Ha. Menga ham sizlarga ham yetadigan ish bor. Qani ketdik bo'lmasa? Ketdik bo'lmasa. Tezroq bora qo'yaylik. Yo'q, rahmat sizlarga. Arzimaydi, arzimaydi. Xayr. Safika, ke o'tir. Xorajon. Ular sizni rosa g'ibat qilishdi. Qo'yaver. Anchadan beri kelmay ketding. Yaqinda imtihonlar boshlanadi. Ko'p narsani ko'rishim kerak. Necha marta eshigim tagidan o'tding? Bir qayrilib qaramading ham. Uyaldim xola. Uyaldim? Nega? Tunov kuni maktabdan qaytayotganimda ko'prik ustida Pavelaki bilan uchrashib qoldim. Nima bo'pti? Meni to'xtatib, rosa hazillashdi. Aylantirmoqchi bo'ldi. Juda yaxshi.
Yaxşılıkka yaxşı qoya. Lekin yer yormadı, men yerge kirib ketmadim. Yon verimizde odamlar o'tib turibdi. To'g'ri o'tsa ham mayli-ya. Qarashgani qarashgan. Nima ham qila olarding? Siz uylangansiz. Uylangan odam bilan gaplashmayman demoqchi ham bo'ldim. Sen o'zi qachon katta bo'lasan, Safika? Xolajon. Erlik bo'lish. Yaxshi? Yaxshi. U sizni xafa qilmayaptimi? Mm-mm. Kechqurun uyga qaytganida. Qanaqa ovqat qilib berasiz unga? U ovqat tanlamaydi. Bir qultum vino ichdim deguncha. Ko'chaga chiqib o'ynab kelaman demaydim. Demaydi. Oy, sizni nima bilan xursand qilishimni ham bilmay qoldim. Nega xursand qilasan meni? Nega bo'lardi? Endi men xotirjamman. U tentirab ketganida nima qilishimni bilmay qolardim. Xolajon. Mana shu kasamariyani o'zingizga qanday qilib qurib oldingiz, a? Ah, Safika, Safika. Bu xudoning o'ziga ayon. Kasamariyani kasamariya holiga keltirgunimcha ozmuncha azob chekmadim. Siz yoshlarga endi oson bo'ladi. Mana ko'rasan, vaqti kelib sen ham o'zingga kasamariya qurib, bejab olasan. Men ham xuddi sizdaqa bo'lishni xohlardim. Qani endi. Qiynalib qurib olsam. Hozir qurish oson. Mening kasamariya boshqalarnikidan tamoman farq qiladi. Chiroyli bo'ladi. Ochig'i, men sizga o'xshab gilam to'qishni ham, devor oqlashni ham bilmayman. Hech qisi yo'q. Gilamni men to'qib beraman. Devoringni ham oqlashga o'zim boraman. Voy. Kashta tikishni ham bilmayman. Shu ham gap bo'pti-yu. Mening iplarimni olib, oldimga kel. Voy, o'rgatib qo'yaman. Yaxshi, kelaman. Faqat Pavel akaga aytib qo'ysangiz. Nimani? Meni mazaq qilmasin. Xo'p, Safika, aytaman. Xo'p, xolajon. Endi derazalaringizni hech ham ochib qoldirmang. Xo'p, xo'p, xo'p. Bundan keyin berkitib qo'yaman. Ko'chada deraza oldida Petri ko'rindi. Vasilyutsa. A. Ochig'i men sendan xafaman. Idoraga rasmiyni oldirganda kirishing kerak edi. 20 santimetrlik faqirli o'rinni sen uchun qanday talashganimni bilganingda edi. Rasmimni berib yubordim-ku. U kichkinada. Buni ustiga 16 yoshingdagi surating. Nima qildi? Hech qisi yo'q. 16 yoshli masum bir qiz hurmat taxtasidan odamlarga jibla bilan bo'lsa yomonmi? Yo'q. O'zingga qarab, yaxshilab kiyinib idora tomonga bir o'tib kel. Rasmingni oldirmasang bo'lmaydi. Petre. Bu yoqqa kelgin. Mana qara. Nimalarni sotib oldim? Yaxshimi? Bu botinka Pavlakiga kichikroq kesa kerak. Aryonning oyog'iga loyiq. Ha, Aryonga to'ppa-to'g'ri keladi. Qachon keladi? Qani endi kela qolsa. Shunday sog'indimki. Aryon kelganda ehtimol unga yengil bo'larmidi? Lekin kunlar ketdan haftalar, haftalar ketdan oylar o'tib borar, Aryondan darak yo'q edi. Qish keldi. Sovuq kunlar boshlandi. Mana shunday og'ir qish kunlarining birida Kasamari huvillab qoldi. Pavlaka to'satdan g'oyib bo'lgan edi. Uning qayerga, necha kun ketgan noma'lum. Har kim o'zicha farashardi. Mana shunday qish kunlarining birida Vasilyutsaning uyiga qo'shnilar to'planishdi. Betga aytganni zahri yo'q, Vasilyutsa. Xafa bo'lmay-u, sen ahmoqsan. Ha, ahmoqni o'z ginasisan. Bizlarning hammamiz shunaqamiz. Erkaklarga ishonmaslik kerakligini ham bilamiz. Bilib turib o'zimizni jabrlaymiz. Amakimni o'rini ko'rdim. Pavlakiya Kishinyovda yurgan emish. Kishinyovda? Ha, Kishinyovda. Restoranda. Voy, kim bilan o'tirganini ayta olmayman, yuzim chidamaydi. To'g'risini aytib ketganida ham mayli edi-ya. Nima? Vasilyutsa javob bermasmidi? Zo'rlab olib qolarmidi? To'g'ri. Qochib qolganini qarang. Xayrli kech, xonimlar. Xayrli kech. Marhamat, keling. Pavlakining kiyimlarini olib keldim. Voy. Gafitsa yashirib qo'ygan ekan.
Juda ajoyib xotinim bordi. Qayerga yashirib qo'yding desam, eslay olmaydi. Keyin qidirib-qidirib o'zim topib oldim. Nega olib kelding? Qaytib kelganda kiyar dedim-da. Ertaga 2 hafta bo'ladi ketganiga. Ha, vasilitsa, o'tursang chaqir. Ertalabdan beri shu burchakda tik turibsan. O'tira olmayman. Tik turganim yaxshi. Nazarimda u hozir kirib keladiganday. O'tirsam ko'z oldim qorong'ilashib ketyapti. Mayli. Turaver. Qancha ko'p tursang, u shuncha tez keladi. Vasilitsa, u keladi, keladi. Keladi. Vasilitsa, uni ketmoqchi bo'lganini menga bir og'iz aytib qo'yganingdami? Qayerdan bilay? Kechqurun fermadan xorib charchab keldi. Ovqat tayyorladi. Nega yemading deb so'radi mendan. Men uni kutganimni aytdim. Jahli chiqdi. Hadir kutaverasanmi deb baqirdi. Keyin birgalashib ovqatlandik. Aryondan xat bormi deb so'radi. Men xat kelmaganini, xavotir olayotganimni aytdim. Yarim kechagacha gaplashib o'tirdik. Keyin u Aryonga xat yozmoqchi bo'ldi. Men yotib uxladim. Ertalab uyg'onsam, Pavelaki yo'q. Chiroq yoqilgancha qolgan. Nistor og'a, amakimni o'g'li aytdi. U Pavelakini Kishinyovda ko'ribdi, restoranda. Pavelaki kelmadimi? Ehtimol, sening xabaring bordir. O'tirib olib kelaman degandi. Hazilingni yig'ishtirsang-chi. Yelanora aytdi, Pavelaki G'arbiy Ukrainaga ketibdi. Ketsa ketavermaydimi? Lekin Kasamariga qaytib kelsa bo'lgani. Bechora Vasilutsa, qaranglar, qanday mehr bilan yashatgan. Yangi kravat, radio, devordagi portretini qarang. Men bo'lsam derazadan otib yuborardim. Qo'ysang-chi, otib bo'lsan, xudo o'zini otib yuborardim. Bugun ham kelmaydiganga o'xshaydi. Bo'pti. Uy-uylaringga tarqalinglar. Vasilutsa dam olsin. Iltimos. Mabodo u kelsa, menga xabar bering. Qaytganini bilsam bas. Vasilutsa, har kuni oldinga kelaman. Uni sendan so'rayman. Sen esa mendan iltimos qilasan. Uni haydab yuborganmiz. Qabul ham qilmaymiz. Qo'ying ota. Mening ham o'g'lim bor. Oxirini o'ylayman. Sizning qanday azob chekayotganingizni bilib turibman. Kelsin, kunini ko'rsatib qo'yaman. Pavelaki. Pavelaki. Xayrli kech. Xayrli kech. Qayoqlarda yuribsan, ha? Shunchalik uzoq ketar ekansan. Paltayni kiyib olsang bo'lmasmidi? Uzoq ketaman deb o'ylamadim-da. Bilsak bo'ladimi? Qayerlarda daydib yuribsiz? Kiyevda edim. Kiyevda? Sen Aryonni ko'rdingmi? Ko'rdim. Yangilik bormi? Yo'q. Ey xudoyim. Pavelaki, u hech narsa demadimi? Hech narsa. Yo'q, Pavelaki. Sen uning oldiga bormagansan. O'g'lim bunday qilishi mumkin emas. Men uni oldiga bordim. Kazarma darvozasi oldida uchrashdik. Qo'limni uzatdim. U indamay yonimdan o'tib ketdi. Salom berdim. Aylik olmasdan o'tib ketdi. Men bor gapni hammasini to'kib tashladim. Tushuntirmoqchi bo'ldim. Lekin u quloq solmadi. Aftimga tufladi-yu qayrilib kirib ketdi. Kiyevdan olib kelgan narsam shu. Sen xoda yutgandek qaqqayib turaverdingmi? Haqoratiga chidadingmi? Chidadim. Chidadim, Vasilutsa. U yolg'iz emasdi. Uni yonida frontda halok bo'lgan otasi turardi. Askari yigit. Sen o'zing kimsan? Sen ham askarsan-ku. Nega indamading? Askar bo'lganim uchun ham indamadim. Xo'sh, tuflasa nima qildi?
Oy, aftiga tuplab diye. Shu to'g'rimi, Pavilaki? To'g'ri. Agar hoziroq jo'nab qolmasangiz, uni qanday tuplaganini sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Ha, ering hazillashishni yaxshi ko'rar ekan-ku. Yur. Shovqin solmasdan, uriga qitqilmasdan bitta-bitta chiqib ketinglar. Vasilutsa, eringa yaxshilab qara. Ixtiyot bo'l. Yana tushirib qolmasin. Xayr, ketdik. Xayrli tun. Aryonning unvoni bor ekan-va? Serjant. O'tgan yili kichik serjant edi. O'sibdi-da. Men bo'lsam, Pavel aka, seni g'arbiy Ukrainaga ketgansan deb eshitdim. Eshitdingmi yoki o'zing to'qib chiqardingmi? Endi avval eshitdim, keyin yoniga qo'shib chatib, hammaga aytib chiqdim. Bo'lmasa bir iltimosim bor. Menimcha hali ko'pchilik uxlamagan bo'lsa kerak. Hozirni o'zida har bir uyga kirib, Aryon o'sibdi, serjant bo'pti deb aytib chiqasan. Tushundim. Undan ko'ra ket desang bo'lmaydimi? Tushungan odamni sadaqasi ketsang arziydi. Bo'pti. Ketaman. Salomat bo'lsinlar. Juda yaxshi ish qilsan o'g'lim. Qiziq. Meni ham maqtaydigan kun bo'lar ekan. Nima yaxshilik qilibman? Kiyevga borganing, bugun voqealarni ro'y-ros aytganing yaxshi bo'ldi. Shunday o'g'lim borligidan boshim osmonga yetdi. Hech qisi yo'q. Xafa bo'lmanglar. Aryon ham o'ziga kelib qolar. Pavel aka. Qorning ham ochib ketgandir. Ovqatlanib ol. Ol. Rahmat. Pavel aka. Balki Vasilisani olib uyga qaytarsan. Ochig'i kasamarimiz ham tayyor emas. Lekin Vasilisamiz harakat qilsa tezdan tuzatib olamiz. Nima qilamiz borib? Uy Aryonga qolsin deyman-da. Ertami indimi u qaytib keladi. Uylanishi kerak. Ali beri kelmaydi. Xizmati tugashi bilan institutga kirarmish. O'rtoqlar aytishdi. Ochig'i juda yaxshi do'stlari bor ekan. Kelganing yaxshi bo'ldi o'g'lim. Iyon buva, turing ketdik. Pavel aka. Bundan keyin ketadigan bo'lsang, Vasilisiga biroz aytib qo'ygin. Vaqir mening qizim. Uni qiynalgani, meni qiynalganim. Xo'p bo'ladi iyon buva. Salomat bo'linglar. Xayr. Ha. Men senga aytmaganimning sababi bor edi. Qaytib kelamanmi yo'qmi bilmasdim. Pavel aka. Bilasanmi nima? Agar yana ketgin keladigan bo'lib qolsa, yaxshisi yoz oylarida jo'naganing ma'qul. Bahorda yo kuzda bo'lsa ham mayli. Bir quloch yerim, bog'im bor. Ekin tekin degandek. Ular mening juda ko'p ham tashvishlarimga, alamlarimga ham dard. Ammo ular qish faslida qor ostida qoladi. Qishda meni yolg'izlatma. Iltimos. Sening yo'ling ham juda og'ir yo'l bo'ldi-da, Pavel aka. Pavel aka. Sendan bir narsani so'rasam xafa bo'lmaysanmi? Xafa bo'lmayman. Aryon o'qishni tugatgandan keyin kim bo'ladi? Injener. Injener. Injener nima ish qiladi? Uylar, qasrlar, zavodlar quradi. Vasilutsa yotsa ham tursa ham o'g'lini o'ylaydigan bo'lib qoldi. Vaqt o'tishi bilan Kasamare
uning ko'ziga balodek ko'rina boshladi. Kunlarning birida yoz oqshomida daladan xorib charchab kelgan Vasilutsa necha yillardan beri ko'z qorachug'dek avaylab kelgan kasamarini yig'ishtirib tashladi. U deraza eshiklari olingan, polik ko'tarilgan, xaroba o'rtasi negadir hadiksirab qo'rqib turibdi. Ko'zlari jovdiraydi. Nimadan boshlagan edim? Nima bilan tugatdi? Vasilutsa, o'g'lingdan xat keldi. Mana, qani eshigi oldida pastalyonni ko'rib qoldim. Xatni oldim u, seni oldinga yugurdim. Yugurdik-a. Nima deb yozib tari ona? Xudoyim, Aryonim qaytib kelyapti. Xudoga shukr. O'g'lim kelyapti. Kelgani yaxshi. Ketganidan beri uying huvullab qolgan edi. Huvullab qolgan edi. Nega? Shuncha vaqtdan beri bu uyda kim turuvdi o'zi? Vasilutsa. Petre. Hozirgina idorada edim. Majlis bo'ldi. Seni rostdan maqtashdi. Yaqinda mukofot berilsa kerak. Rahmat, Petre. Men endi dalaga chiqaman. Hammasini unutmagunimcha u yerdan qaytmayman. Non tuzimni, suvimni olib ketaman. Kechasi yo kunduzi dalam bilan birga bo'laman. Quyosh taftida ham, oy nurida ham ishlayman. Mana shu umrim davomida birdan bir sevganim ona yer ekanligini endi sezdim. Bog'lar, dalalar, ekin-tikinlar. Bilasanmi? Ular gapga shunday tushunishadiki, aqling hayron qoladi. G'am tashvishlaringga ham, sevinch quvonchlaringga ham sherik bo'lishadi. Vasilutsa, gapimga quloq sol. Eringni senga yozgan xati yana esimga tushib ketdi. Xo'sh. Sen hech qachon xafa bo'lmasliging, g'am alam chekmasliging kerak. Andreyning adresi yodingdami? Dala pochtasi 23210. Aryonniki esa 45315. Petr chiqib ketdi. Oradan biroz vaqt o'tgach, Padilakka kiradi. Vasilutsa, senga nima bo'ldi? Keldingmi, Padilakka? Chaqirsam ham indamaysan. Shunday, o'tirdi. Ko'zim ilinib tushkilla. Qiziq. Keyingi paytda o'zgarib qolding. Ishdan vaqtliroq qaytdim bugun. Miyamga bir fikr kelib qoldi. Kasamari jonimga tekkanini sezdim. Sezdim-u yig'ishtirib tashladim. Yaxshi bo'lar deb o'ylovdim. Yo'q. Qaytanga o'zimga o'zim javr qilibman. Kasamarini qaytadan tikla olmasam kerak endi. Tiklaymiz. Hozircha ana o'sha olchani sola tur. Yaxshi. Biroz dam olib olay. Vasilutsa, nega o'zingni qiynaysan? Seni kim xafa qildi? Xafa qilishdi, Padilakka. Qattiq xafa qilishdi. Endigina seni topganimda, tul xotinligimni unutganimcha xafa qilib qo'yishdi. Yana ayriliq dog'ida kuyadigan bo'ldim. Ayriliq dog'ida? Vaqt yetdi, Padilakka. Meni haydayapsan, Vasilutsa. Haydash. Qayoqqa? Men seni haydarmadim. Ilojim boricha ushlab qolishga urindim. Kuchim yetmadi.
Seni haydaydiganlar sonsuz, sanoqsiz. Kim haydayapti meni? Yoshliging, Pavelak. Men endi qarib qoldim. Anchadan beri qaralik bilan kurashib kelardim. Lekin yengilyapman. Sen buni tushunishing kerak. Vasilutsa. Ehtimol o'zim bilmagan holda seni xafa qilib qo'yganman. Meni kechir, Pavelak. Nimangni kechiray? Ochizligimni. Vaqtida seni haydab chiqara olmadim. Ayniqsa o'sha birinchi kechasi. Yo'q, Vasilutsa. O'shanda ham haydagan eding. Bo'lmagan gap. Men seni haydadim. Lekin yordamching yoningda edi. Bilasanmi u kim? Baxtsiz ayolning umidi. Sizlar. Menga rahmin kelsin. Yillar o'tib borayapti. Sening esa o'ng gulingdan bir guling ochilgani yo'q hali. Hammasi unutib bo'lib ketadi, Vasilutsa. Yillar unutilmaydi, Pavelaki. Yillar bizning birdan-bir boyligimiz. Azoblarimizni ham, quvonchlarimizni ham ana shu yillar olib ketgan. Vasilutsa. Ehtimol joningga tekkandirman. O'zingni o'zing qiynama, Pavelaki. Hammasini o'ylab bo'lganman. Endi ilojim yo'q. Hech bo'lmasa bir oy, bir hafta, bir kungina sen bilan tursam deyman. Lekin bo'lmaydi. Qarorim qat'iy. Men sening oldingda gunohkorman. Bir yillik umringni o'g'irladim, Pavelak. Bu juda og'ir gunoh. Endi ajralishimiz kerak. Ajralish. Nahotki shunday bo'lsa. Yo'q. Men ajralishni uddasidan chiqa olmayman. Kechqurunlari mana shu eshikni ochib kirishga, kasamareda sen bilan yonma-yon ko'zlaringga uzoq tikilib o'tirishga o'rganib qolganman. Yoshsan. Hammasi esdan chiqib ketadi. Lekin men hech narsani unuta olmayman. Mana shu qishloq ko'chalarida bolalaring chopqilashib o'ynab yurishadi. Men esa ularga mehr bilan tikilaman. Axir shu bolalar meniki bo'lishi mumkin edi-ku, deb o'ylayman. Ularni erkalab chaqiraman. Hatto tushlarimga ham kirib chiqishadi. Gapir. Gapiraver, Vasilutsa. Baribir hech qayoqqa ketmayman. Quvib chiqarishga kuching yetmaydi. O'zing ketasan, Pavelak. Shu uyda ko'rgan, kechirgan biror yorug' kuning, shirin onlaring haqqi ketishing kerak. Sen mana shu muqaddas tuyg'uni oyoq osti qilolmaysan. Tapshirdim desam ishonmasding. Mana o'z ko'zing bilan ko'r. Yo'qol ko'zimdan. Nima? Hoziroq jo'na. Jo'na deyapman senga. Xolajon. Nega xafa qilasan uni? Xafa qilayotganim yo'q. Men uni deydi sochim oqardi axir. Sochi oqarganimish. Safika. Gapimga quloq sol. Agar mana shu qog'oz kerak bo'lsa, darrov berkitib qo'y. Bo'lmasa parcha-parcha qilib tashlayman. Agar mana shu o'rim-o'rim uzun sochlaring o'zingga kerak bo'lsa, ko'zimga ko'rinma. Yo'q. Aks holda yulib olaman. Agar oyoqlaring kerak bo'lsa, hoziroq jo'nab qol. Burnini qo'liga tushgan qo'zichoqday buncha tikilasan menga.
Orum borum saçlarının kurbanı bulaydım. Aytma umudin. Attestatın ham gerek duydun. O seni keçirmeydi endi. Sadkayı sar. Keçirmasa keçirmez. Fakat o'zi emas. Bolalari ham. Endi sening ham bolalaring bo'lishi mumkin. Lekin ular hech narsani bilishmaydi. O'zing aytib qo'ymasang bo'lgan. Yo, aytasam. Uyat-ku. Pavelaki, bilasam, men Aryondan xat oldim. Keladigan bo'ptimi? Keladigan bo'pti. Uni juda sog'indim. Agar xat kelmaganida, Kiyevga piyoda jo'nab qolarmidim. Kuz keldi. Daraxt yaproqlari oltindek tovlanadi. Ariqlardagi suvlar shishadek tiniq. Vasilutsa uyining eshik va derazalari lang ochiq. U Kasamarini qaytadan tiklagan. Kasamari har qachongidan chiroyli, fayzli. U o'z egasini kutmoqda. Vasilutsa bayramlardagidek yasanib, pardoz andoz qilib olgan. Uyingdan fayz arimasin bolam. Voy otajani. Har qachongidek to'satdan kelsangiz ham negadir qo'rqmadimi? Vasilutsa, mana bu grafin mendan sovg'a. Kelasi oyning nafaqasini oldinglar, so'rab oldim. Yoniga 3-4 qadah qo'shib olmoqchi edim. Qurbim yetmadi. Ota, nima qilar deysiz chiqimdor bo'lib? Odatimiz shunaqa. Kimki kasamarisini yasata boshlasa, albatta sovg'a olib kelish kerak. Rahmat otajon. Noning bordir? Ha, nonim bor. Chordoq to'la bug'doy. Xavotir olmasak ham bo'ladi. Yolg'iz o'zimga emas, sizga ham, Aryonga ham yetadi. Ha, tuz ma'nolarda-chi? Tuzni aytasiz. Bor, otajon, bor. Ha, suv-chi? Suvimiz biram toza, biram pokiza, biram ichimlikki. Asti qo'yavering. Xo'sh, senga ko'maklashib yuboray. Ayt, qanday yordam kerak? Keling. Birgalashib mana shu qo'shiqni eshitaylik. Juda ajoyib. Ha, ehtimol yaxshidir. Qayerdan bilay? Ha, qarilik qursin. Qulog'idan ham olib qo'ygan. Vasilisa, qizni o'zimdan olib qo'ydingmi? Axir Aryon yaxshi ko'radi. Ota, iltimos. Shu qo'shiqni eshitaylik. Ha, yo'q, o'zing eshitaver. Men uzum olib kelaman. Что обчисти мои пахмы?
Vasilitsa, bana pulunu koy. Senin için ataylı kasadan alıp geldim. Şaharlılar pursal flaşını yakışık görüşedi. Rahmet Bedri. Vasilitsa, bilesem mi? Andrei'nin ölümü aldığından yazgan hatını yana esledim. Nemasını esledin? Vasilitsa deyip yazgan edi o. Aftadan biz eriş olmayan bahtını farzantlarımız koluya girişse gerek. Biror ko'ngilsiz voqea bo'lsa, o'g'limiz seni xafa qilib qo'ysa, uni kechir. Axir farzand-da. Yoshlik qilishi mumkin. Ana shunday degan edi Andrey. Rahmat, Petre. Yana biror narsa esingga tushib qolsa, aytarsan. Albatta aytaman. Lekin yo'qotib qo'yganim alam qiladi-da. Juda ham ajoyib xatida. Hayır Mayla, selamet bol. Hayır. Pavel Hake? Ben... Sen bilen hayırlaşkeni geldim Vasilitsa. Aslında ku hayırlaşken edik. Bir iltimos bilan keldim. Pavel aka, sen shafqatsiz ekansan. Bir esdalik sovg'a qilsang. Qanday esdalik bersam ekan senga? Mana bu skripkani ola qol. Skripka bilan pirenitsani ham senga berib yuboryapman. Mendan senga yana shu musaffo osmon Sahi, oqsoch ona yerimiz umrbod estalik bo'lib qolsin. Alvido. Alvido Vasilitsa. Oq yo'l. Yaxshiyam ki, oyog'im ostida shu birgina yeru, boshim ustida shu birgina osmon bor. Siz teatr mikrofon oldida turkumidagi dasturimizda Ion Drutsening Kosamare asari asosida tayyorlangan radio postanovkani tingladingiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.